Buxoro davlat universiteti qanday qilib Бухарский государственный universitetga aylandi? 2013-yilda Buxoro davlat universitetida mustaqil izlanuvchilar safiga qabul qilish uchun bosh binoda layoqat testi tashkil qilindi. Talabgor sifatida hujjat topshirdim va testda ishtirok etdim. Kerakli ballni yig'ib, testni muvaffaqiyatli topshirib, guvohnomaga ega bo'ldim. Kompyuterda berilgan savollarni yechgunimga qadar boshidan oxirigacha tepamda tik turdingiz, Gulmurod Zaripov. Ilmiy bo'lim kotibi Gulmurod Zaripov, ayting. Boshidan oxirigacha kuzatib turdingiz savollarni yechganimda. Guvohnomani qabul qilish uchun Toshkentga borganimda O'zbekistondagi barcha oliy o'quv yurtlari talabgorlarining hujjatlari kelgan, faqat mening hujjatim yo'q edi. Hujjatlarim yo'qotilgan edi. Bir kun davomida ularni qidirib topgunimcha ko'chada qolib ketdim. Yomg'ir yog'ib turgandi, Buxoroga kasal bo'lib qaytib keldim. Guvohnomani qo'lga kiritib keldim. Keyin Fanlar akademiyasiga ariza yozish uchun borganda, rus tilida ariza yoz, deb buyruq berdi. Rus tilida ariza yoza olasanmi, deya so'ragani yo'q. Rus tilida ariza yoz, dedi. Men ham javob qaytardim. Nega endi? O'zbekistonda davlat tili o'zbek tili. O'zbek tilida ariza yozaman, dedim. Va o'zbek tilida ariza yozib topshirib keldim. Shundan so'ng 2014-yil 2-sentyabrda Buxoro davlat universitetida saralash komissiyasi majlisi tashkil qilib, ko'chaga uloqtirdi. Hatto o'zim o'qigan Buxoro tumanidagi 28-umumta'lim maktabiga o'qituvchi sifatida ishga joylashishimga ham yo'l berilmadi. Sizlar bugun Putindan bekorga mukofot qabul qilib turibsizlarmi? O'zbekistondagi Putin sevarlar, Putin va uning rejimining oshiqlari. Boshimga qanday kunlarni solgansizlar, hammasini birma-bir aytib beraman. Butun dunyo eshitsin sizlarning qilgan ishlaringizni.